Shashvar qayerga ketyapsan? Dada, yangi biznes boshladim. Sen biznes boshlasang men qo'rqib ketaman. Ya'ni kimnidir qaqshatish niyating bo'lsa kerak-da. Dada, birovni qaqshatganim ko'rolmadingiz. Undan ko'ra duo qiling, tagizga bitta moshina olib beray. Alloh amin. Iltimos o'g'lim, harom pul topma. Birovni qaqshatmagin. Amin. Alloh akbar. Iltimos, sen vaziyatimizni tushuntirdim-ku. 100 million kredit olib bersang, to'yimizga ham bo'lardi. Faqat yo'q demagin, o'zim to'layman asalim. Xo'p, Sunnat aka, bo'ldi yig'lamang. Baxtimiz uchun olib beraman shu kreditni. Yuring bankka, hozir olamiz. Faqat tashab ketmasangiz bo'ldi. Ya, sevishganlar-ku, o'tiringlar. Ha, sevishganlar qayerga? Bankka. Atejizmi nima qilasizlar bankda? Shu desangiz, bularni insofsiz dadasi yoshliklarida tashab ketgan ekanlar. Shunga to'yga ozgina pul yetmayotgandi. Bankka kredit olgan ketyapmiz. Dadangiz tashab ketganmi? G'irt yetimman deng. Qizim, yuring, sizni zo'r joyga boraman. Qayerga? Yetimxonaga. Ketdikmi? Yigitcha, otangiz tashab ketgan-a? G'irt yetimchasiz, to'g'rimi? Unda mana bu ikkita yetimchani kim boqadi? Shashvar. Menga nima deysiz? Dadasi boqsin amaki? Sunnat aka? Sunnat aka demang, butun mahalla biladi buni. Mashinnik deng, Alfons deng. Endi singlim, to'g'ri? Bitta yigitga to'rtta qiz to'g'ri kelayotgan bo'lishi mumkin. Esirab qolgan bo'lsangiz ham tengiz toping. Buni otasi tirik, menman qizim. Pul uchun otasini o'ldiga chiqaryapti bu. Iflos ekansiz. Dada, Zakkali pari bilim bolam. Pedro